Qaysi ishtirokchi noto'g'ri nuqtada chiqib ketdi sizni nazdingizda? Noto'g'ri Va uni qolishini xohlagandingiz. Kim? Javohir Rahmatov xohlagandim, u boshida chiqib ketib qoldi, chunki unaqa ovoz bizada aynan bolalarni ichida aynan uni tembridagi ovoz yo'q edi.